Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun navbatdagi amaliy mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan butun sonli chiziqli dasturlash masalasini Gamori usuli bilan yechishni ko'ramiz. Bitta masalani ko'rsatib beraman. Demak, ushbu darsimiz video zapis bo'ladi hamda u video zapisni ham sizlarga tashlayman. O'shaning uchun mikrofoningizni o'chirib qo'yinglar. Darsga xalaqit beradi. Shum tushib qoladi videoga. Lekin qanaqadir savolingiz bo'lsa, bemalol mikrofonni yoqib savol berishingiz mumkin. Tak bo'lmasa boshlaymiz. Masala quyidagicha. Bir oy davomida ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi ishlab chiqarish sexlarida mahsulot zaxirasi va ish vaqti quyidagi jadvalda berilgan. Mana bu jadval. Mana shu jadvalda berilgan. Demak, A turdagi mahsulotning bir donasidan, demak, 100 dollar, B turdagi mahsulotning bir donasidan 250 dollar foyda qiladi. O'sha ishlab chiqarish birlashmasi. Demek jadvalda quyidagicha, demek zaxiralar. Demek A mahsulotni ishlab chiqarish uchun demek rangli metaldan 10 birlik ishlatiladi, po'latdan 25 birlik ishlatiladi. Bu mahsulot ishlatilishi, bundan tashqari bu yerda bajariladigan ishlar bor. Ya'ni misol uchun tokarlik ishlarida stanok 41 soat ishlaydi. Frizerlik ishlari uchun 90 soat ishlaydi. Demak, mana bu 100 dollar o'sha sotishdan olinadigan daromad bir-birlik mahsulot uchun. Endi B mahsulot uchun xuddi shunga o'xshagan rangli metal, demak, 30 birlik ishlatiladi. Po'lat 25 birlik ishlatiladi. Tokarlik stanogi, demak, 90 soat ishlaydi, frizerlik stanogi esa 50 soat ishlaydi. Bunda olinadigan foyda, demak, bir-birlik mahsulot uchun 250 dollar. Endi resurslarimiz bor. Demak, o'sha ishlab chiqarish birlashmasida rangli metallarni resursi, demak, 4500 birlikda. Po'latni resursi 6250 birlikda. Tokarlik stanogi, demak, 14100 soat ishlaydi. I frizerlik stanogi esa 18000 soat ishlaydi. Mana shunaqangi ma'lumotlar bor bizda. Ana shu ma'lumotlardan foydalanib, o'sha ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi uchun maksimal daromad keltiruvchi optimal rejani tuzishimiz kerak bo'ladi. Demak, o'sha kam xarajat qilib, ko'p daromad olish rejasini ko'rishimiz kerak. Ya'ni, misol uchun, mana A mahsulotdan qancha ishlab chiqarish kerak, B mahsulotdan qancha ishlab chiqarish kerak. Ana shu ikkalasidan ishlab chiqargan o'sha mahsulotlarimizni sotganimizda foydamiz maksimal bo'lish uchun qaysidan, nechtadan ishlab chiqarish kerak. I yana bir narsa, o'sha ishlab chiqaramiz deb, misol uchun, qancha ko'p ishlab chiqarsak, shuncha ko'p foyda ko'rishimiz mumkin, lekin o'sha ishlab chiqarish uchun bizdagi zaxira, faqat mana shu yerda berilgan zaxira bor, bundan ortiq zaxira yo'q. Tak, ko'ramiz yechish. Masala shartidan A va B tipdagi mahsulotlarning soni butun son ekanligi ma'lum. Endi u buyumning soni bo'lgandan keyin u albatta butun son bo'ladi. Masalaning iqtisodiy matematik modelini tuzamiz. Buning uchun quyidagi belgilashlarni kiritamiz. Demak, x1 bu A turdagi mahsulotni ishlab chiqarish hajmi, ya'ni deylik dona, x1 donadagi x1 dona A mahsulot ishlab chiqariladi. X2 esa B turdagi mahsulotning ishlab chiqarish hajmini belgilaymiz. Masala shartiga ko'ra x1 hamda x2 bu butun son.
Endi zaxiralar bo'yicha cheklovlar, o'sha boya biz aytib o'tdik, zaxiralar, o'sha rangli metalni zaxirasi, po'latni zaxirasi bor dedik. Buni tengsizlik ko'rinishida yozib olamiz. Ya'ni 10x1 ga 30x2 ni qo'shganimizda 4,5 mingdan oshib ketmaslik kerak. Chunki rangli metalning zaxirasi 4,5 ming. 25x1 bilan 25x1 ning yig'indisi 6250 dan oshib ketmaslik kerak. Chunki po'latning zaxirasi 6250 turga teng. Keyin 41x1 bilan 90x2 ning yig'indisi 14100 soatdan oshib ketmaslik kerak. Chunki o'sha birinchi tokarlik stanagi mana shuncha soat ishlaydi. Keyingisi 90x1 hamda 50x2 larning yig'indisi 18000 oshib ketmasa kerak. Bu ikkinchi stanagimizning ishlash vaqti. Endi maqsad funksiyasi biz 50x deb belgiladik maqsad funksiyasini. Ya'ni x bitta o'sha A mahsulotdan x bitta ishlab chiqarsak, har birdan 100 dollardan foyda qilsak, ko'paytmasi o'sha mahsulotdan ko'rilgan foyda bo'ladi. 250 bu B mahsulotdan ishlab B mahsulotning bir donasidan foyda va x 2 ta deylik x 2 ta mahsulot ishlab chiqarsak bu jami foydasi bo'ladi. Bularning yig'indisi maksimal bo'lish kerak. Bizni demak maqsad funksiyamiz ana shu daromadning maksimallashtirish. Mana shularning hammasini e'tiborga olgan holda quyidagi model o'sha masalaning modeli tuziladi. Mana shu masalaning modeli mana o'sha maqsad funksiyasi maksimalga erishish uchun mana bu shartlar bajarilishi kerak degan o'sha mana shu shartlardan chiqib ketmagan holda, ya'ni mana shu shartlar qanoatlantirilgan holdagi x1 bilan x2 ni topishimiz kerakki, mana bu maqsad funksiyamiz maksimal bo'lish kerak degani bu. Mana shu masalamizning matematik modeli mana shu. Tak, endi tak, chiziqli dasturlash masalasini simplex usuli bilan yechganmiz. Avvalgi darslarimizda yechganmiz. Xuddi shunday qilib yechganimizda quyidagi optimal rejaga ega bo'lamiz. Mana rejaga e'tibor beringlar, bazislar bu maqsad funksiyasi, demak bu B mahsulotning demak soni o'sha nechta ishlab chiqarish kerakligi. Tak, endi x1 bilan x2 ga e'tibor bersanglar, mana x1 demak 54 butun 6 taqsim 11 bo'lyapti, x2 131 butun 9 taqsim 11 bo'lyapti. Endi bu kasr sonlar, ya'ni mana shuncha A mahsulot buni ma'muncha x2 cha bu B mahsulot ishlab chiqarish kerak. Endi bu kasr son-ku, bu mahsulotning soni kasr son bo'lmaydi. O'shaning uchun bu rejamiz hozircha bizga bo'lmaydi. Foyda esa mana bunaq ko'rinishda turibdi. Mana maqsad funksiyasining qiymati mana 8386 yana qandaydir kasr qo'shimchasi bor. Endi demak bu hozir bizda optimal reja bo'la olmaydi. Sababi o'sha biz qo'ygan shartlarimizni shartimizni bajarmaydi. Ya'ni x1 bilan x2 bizda butun son bo'lishi kerak edi. Endi o'sha hosil qilingan reja butun son bo'lmaganligi uchun Gamori usulini qo'llaymiz. Demak, biz simplex usuldan foydalangandik. Mana mana bu yerda simplex usuldan foydalangandik. Bu demak x1 bilan x2 kasr ko'rinishda chiqib qoldi. Bu demak bizni qanoatlantirmaydi. Demak endi Gamori usulini qo'llab qaytadan ko'ramiz. Endi asosiy kasrli qism bu ikkinchi qatordagi mana shu jadvaldagi ikkinchi qatordagi, ya'ni x4da turibdi. Mana mana bu x4 qatorida turibdi asosiy kasr qism. Hamda bu 10 taqsim 11. 10 taqsim 11. Tak.
Ana shu o'zgarishda joylashgan deyapti. Tak. Endi shunga qarab qo'shimcha cheklovlarni tuzib olamiz, ya'ni q'ularni topamiz. Q'ular bu har bitta mana shu qiymatlarning kasr qismlari. Mana shu yerdagi qiymatlarning meshk mana shu yerdagi qiymatlarning kasr qismlari. Demek mana o'zidan butun qismini ayirsak kasr qismi kelib chiqadi. Mana kasr qismlari kelib chiqdi. Q2 demak 10 taqsim 11. Q2 1 Q2 2 0 ga teng. Q2 3 47 taqsim 66 Q4 Q2 4 0 Q 2 5 16 taqsim 33 Q2 6 0 ga teng. Tak. Endi mana shu q'larni topilgan q'larni mana bu tenglamaga qo'ysak, yangi cheklov hosil qilamiz, qo'shimcha cheklov. Bu mana bu tenglamani beradi bizda. Mana bu tenglamani beradi, e'tibor beringlar. Aynan mana bu q mana Q2 10 taqsim 11 qo'ydik. Mana mana turibdi. Keyin Q2 3 mana mana bu yerga qo'ydik. 47 taqsim 66 ni hamda Q2 5 ni mana bu yerga qo'ydik. Qolgan q'lar 0 ga teng bo'lgani uchun bu yerga yozilmadi. Mana shu yangi cheklov paydo bo'ldi bizda. Qo'shimcha cheklov. Tak. Ana endi o'sha optimal simplex jadvaliga koeffitsiyentlarni qo'shimcha qator bilan kiritish orqali hosil qilingan tengsizlikni tenglamaga aylantiramiz. Boyagi tenglama bu mana bu x7 bu qo'shimcha qator. Mana shuni kiritib, mana biz mana shu tenglamani hosil qildik. Endi ikkilangan simplex usul maqsad funksiyasini minimal qidirishga qaratilgan edi. Biz endi hozirgi bizim masalamizda buni maksimalini qidiryapmiz. Ana shuning uchun biz o'sha maqsad funksiyamizning mana shu lx maqsad funksiyamizni manfiy qilib fx ko'rinishda almashtiryapmiz. Ya'ni mana bu fx ni topganimizda maqsad o'sha eng katta qiymatini, eng katta daromadni topganimizda bu manfiydan chiqadi va mana bu yerga qo'ysak, o'sha lx bizni maqsad funksiyamiz, ya'ni daromadimiz musbat chiqadi. O'shaning uchun oldida minus turibdi mana bu yerda. Demak, jadvalimiz mana bu tenglamadan foydalansak quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Mana shu ko'rinishda jadval o'sha simplex jadvali. Buni bilasizlar. Tak, endi bu yerda ham e'tibor bersanglar, mana x1 ning qiymati 600 taqsim 11, x2 ning qiymati 1450 taqsim 11. Tak, bu yerda ham yana o'sha kasr sonlar hosil bo'lib qolyapti. Ana endi, demak, o'sha Gamori usulida ham kasr sonlar paydo bo'lib qolyapti. O'sha mahsulotning soni. O'shaning uchun endi o'sha Gamori usuli bilan Gamori usulini iteratsiya usuli bilan qaytadan ko'rib chiqamiz. Mana birinchi iteratsiya usuli. Demak, kriteriyni optimallikka tekshirish. Mana endi bu yerda ketma-ketlik ko'rsatilgan nima ishlar qilinishi. Birinchisi kriteriyni optimallikka tekshirish. Bu degani o'sha reja simplex jadvalda pseudo reja bo'lgani uchun, ya'ni o'sha biz qabul qilib bo'lmaydigan reja bo'lganligi uchun yetakchi qator hamda yetakchi ustunni aniqlaymiz. Yetakchi qator va yetakchi ustunni aniqlaymiz. Keyin yangi erkin o'zgaruvchini aniqlash. Bu yerda demak ba'zi o'zgaruvchilar manfiy qiymatlari ichidan absolyut qiymati bo'yicha eng kattasini tanlaymiz. O'sha faqat ba'zi o'zgaruvchilarning
manfiy qiymatlari ichidan absolyut qiymati eng katta bo'lganini tanlaymiz. Mana shu jadvalga e'tibor bersak, bu yerda endi bu 5-chi qator yetakchi bo'ladi. Demak, 1 2 3 4 5-chi qator mana bu qator yetakchi bo'ladi. Tak, mana shu qator yetakchi bo'ladi. Bu esa nechta ekan mana bu X7. X7 o'zgaruvchini bazasidan chiqarish kerakligini anglatadi. Demak, mana shu X7 ni biz bazasidan chiqarishimiz kerak. Tak, keyingi qilinadigan ish bu yangi baza o'zgaruvchini aniqlash. Buning uchun o'sha minimal tetta qiymat 5-chi ustunga to'g'ri kelgani uchun mana shu ustunga to'g'ri kelganligi uchun aynan o'sha X5 o'zgaruvchini bazasiga kiritish kerak bo'ladi. Yetakchi qator va ustunni kesishda mana 5-chi, demak, mana shu 5-chi qator hamda 5-chi ustunning kesishuvida mana bu qiymat turibdi -16/33. Bu o'sha ruxsat etuvchi qiymat bo'ladi. Element bu -16/33 ga teng. Tak, ana endi endi bir de tittani hisoblash ko'rsatilgan. Mana bu tittaning qiymati, demak, bu qiymat hamda mana 5.15/47 hamda 3.1/8. Bu mana shu tittalar qanaqa hisoblanish ko'rsatilgan mana. E'tibor beringlar. Bu yerda tittani hisoblash uchun o'sha funksiya qiymatini o'sha yetakchi qatordagi qiymatga bo'linadi. Funksiyaning qiymatini yetakchi qatordagi qiymatga bo'lsak, mana shu titta hosil bo'ladi. Tak, keyin ana endi demak, bu yerda ham biz maqsadga erish olmadik. Mana e'tibor berasizlar, X1 bilan X2 yana o'sha kasr ko'rinishda qolib ketyapti. Endi o'sha simple x jadvalini Jordan Gauss usuli yordamida qaytadan tuzib chiqamiz. Mana bu jadval o'sha qaytadan tuzib chiqilgan holati. Bu yerda mana o'sha x larning qiymati baribir kasr ko'rinishda turibdi. Bu esa maqsad funksiyasi qiymati. Lekin bu degani aynan mana shu hosil bo'lgan jadvalni yana bir marta o'sha iteratsiya usuli yordamida hisoblashimiz kerak bo'ladi. Endi o'sha jadvalda hosil bo'lgan biz kasrning eng katta kasrni aniqlab olishimiz kerak. Buning uchun o'sha hosil qilingan optimal rejada albatta hammasi kasr dedik. O'sha optimal rejada x2 o'zgaruvchi bilan birinchi reja bo'yicha butun bo'lmagan qiymat hosil qilgan va bu kasrning qiymati, eng katta qiymati 7/8 ga teng bo'ladi. Ana shu yordamida demak biz yangi cheklov hosil qilamiz, qo'shimcha cheklov. Mana bu o'sha boyagidek kasr qismlarini ajratib chiqamiz. Boya ajratib chiqqan edik 7/8 q1, q1 1, q1 2 demak 0 0, keyingisi 27/160, keyingi 3tasi 0 ga teng hamda oxirgisi 15/16 ga teng. Mana shu q'larni mana bu qo'shimcha tuzilgan cheklovga olib borib qo'yib, o'sha cheklovning ko'rinishini hosil qilamiz. Mana shu o'sha qo'shimcha cheklov. Xo'p, endi mana shu cheklov yordamida o'sha cheklovda qatnashgan koeffitsentlarni qo'shimcha qator bilan optimal simplex jadvalga kiritish orqali o'sha tengsizlikni tenglama ko'rinishda qilib olamiz. Endi bu yerda mana x8 qo'shimcha qator kiritildi.
Aynen mana şu koeffisientlerden ibaret mana minus 7 taksim 8, minus 27 taksim 160, minus demek 15 taksim 16 hamda 1. Mana şu koeffisientlerden ibaret yangi qator kiritildi. Ana endi ikkinchi marta o'sha iteratsiyadan foydalanamiz. Xuddi o'sha ketma-ketlik, boya birinchi iteratsiyada foydalangan ketma-ketlik bajariladi. O'sha yetakchi qator va ustun aniqlanadi. Endi faqat endi bu yerda o'zgaruvchimiz almashadi. Yangi erkli o'zgaruvchini aniqlash da o'sha boya aytilgandek ba'zi o'zgaruvchilarni manfiy qiymatlari ichidagi absolyut qiymat bo'yicha eng kattasini tanlaymiz dedik. Endi bu yerda o'sha hozir yuqoridagi jadvalda 5-chi qator yetakchi bo'ladi, ya'ni x 5 o'zgaruvchini bazasidan chiqarish kerak bo'ladi. Hamda keyingisi yangi bazasi o'zgaruvchini aniqlashda o'sha minimal tetta qiymat 7-chi ustunga to'g'ri keladi, ya'ni x 7 o'zgaruvchini bazasiga kiritish kerak bo'ladi. Tak, mana xuddi o'sha ishlar qilindi mana bu yerda. Bu yerda xuddi o'sha ishlar qilindi, mana tetta hisoblandi. Lekin hozircha o'sha x ning qiymatlari o'sha butun son bo'lishi kerak edi, yana o'sha kasr sonligicha turibdi. Tak, keyin o'sha boyagi demak o'sha tittani hisoblab o'sha boyagi Jordan Gauss usuli yordamida biz qaytadan jadval tuzganimizda mana mana bu jadval hosil bo'ladi. Ushbu jadvalda ham demak x larning qiymati yana kasr ko'rinishida turibdi. Tak, i bu yerdan yana yangi cheklov kiritamiz. O'sha optimal rejada kasr sonlar bo'lib turibdi, o'shaning uchun mana kasr sonlar bo'lib turibdi. Bu kasr sonlar bizga o'sha mahsulotning soni bo'lgani uchun bu bizni qanoatlantirmaydi, butun son bo'lishi kerak. O'shaning uchun eng katta kasr qismini qidirib ko'ramiz. Bu x 2 o'zgaruvchida, bular x 2 o'zgaruvchida o'sha eng katta kasr qismi. O'shanga endi qo'shimcha cheklovlarni kiritamiz yana bir marta. Mana qularni hisoblaymiz. Bu yerda demak 1, 2, 3 ta q demak 0 dan farqli, qolganlar 0 ga teng bo'ldi. Bu degani qo'shimcha cheklovimiz mana mana bu ko'rinishda bo'ladi degani. Mana shu qo'shimcha cheklovni demak biz o'sha tenglama qilib qo'shimcha qator kiritish orqali o'sha optimal simplex jadvaliga qo'shimcha qator kiritish orqali ushbu tenglamani tengsizlikni tenglama ko'rinishiga olamiz va mana bu koeffitsientlardan iborat mana mana bu qo'shimcha qatorni kiritamiz. Bu yerda endi x 9 ni kiritdik, mana x 9 ni kiritdik. Ushbu x 9 yangi demak qo'shimcha qator. Endi bundan demak bizni rahmat. Demak xo'p, ana endi o'sha Gamori usuli bilan uchinchi iteratsiyani amalga oshiramiz. X 9 o'zgaruvchini bazadan chiqarish kerak bo'ladi. Minimal tetta qiymat 8-chi ustunga to'g'ri keladi va bu x 8 o'zgaruvchini bazasiga kiritish kerak degani. Mana bu jadval, mana tettalar hisoblangan. Demak mana kasr ko'rinishida turibdi x ning qiymatlari. Endi o'sha boya yuqoridagi ishlarni bajarsak, mana shu boya aytib o'tilgan ishlarni bajarsak, ya'ni 8-chi o'zgaruvchini bazasiga kiritsak, x 8 ni x 9 ni chiqarsak, u holda mana bu yangi jadval hosil bo'ladi. Ana endi bu jadvalga e'tibor bersanglar, mana x ning qiymatlari butun son ko'rinishda bo'lib turibdi.
Bu demek bizni qanoatlantiradi. Demek bizde x1 bilan x2'nin kıymetleri kerakiydi. Demek x1'nin kıymeti mana 54'ga teng, x2'nin kıymeti 132'ye teng. Mana shu ikkita qiymat bizni qiziqtiradi. Ya'ni mana shu butun sonli optimal rejani mana bu ko'rinishda yozish mumkin. X1 54'ga, X2 132'ye teng. Hamda o'sha maksimal daromadimiz, maqsad funksiyamiz, maksimal daromadi 38.400 dollarga teng bo'ldi. Demak, birinchi mahsulotdan 54 ta ishlab chiqarish kerak ekan, boyagi bor resursdan foydalanib. Ikkinchi mahsulotdan 132 ta ishlab chiqarish kerak ekan. Ana shunda biz maksimal foyda olar ekanmiz. Mana shu masalani mohiyati. Marhamat, qanaqa savolinglar bor, so'ranglar. Kimda savol bor? Savol beringlar. İşte boyagi birinci mahsulattan 54'te işlep çıkarsak, ama bu A mahsulattan 54'te işlep çıkarsak, B mahsulattan 100'ü neşteydi, 132 tamıdı. Üçüncü işlep çıkarsak, birinciden man bir resurslarımız yeterli buladı bizge. Yani şu resurslarımız yeterli. Hamda anaka foydamız maksimal ne buladı. Şu, masalanın mahiyatı şu. Merhamet, yine sorular. Tek, eğer sorular bulmasa, hürmetli bilim dolar, bugünkü dersimizi tüketemiz. King derste konuşkunca, şimdi mence, aha ki King ders neyim, online tutamız. Hop, salomat bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Xayr.